Assalomu alaykum aziz do'stlar. Arton kompaniyasi yana sizlar bilan birga. Bugungi videomizni ko'pchilikka foydali bo'lgan mavzuni yoritishga qaratilgan. Ya'ni tasavvur qiling, sizda uyni loyihasi bor. Bu loyiha bo'yicha sizga necha kub gazoblok kerakligini hisoblab berish kerak. Buning uchun siz Arton kompaniyasining rasmiy saytiga tashrif buyurib, unda joylashtirilgan kalkulyator ilovasiga kirib, gazoblok hajmi va summasini hisoblab olish imkoniga ega bo'lasiz. Bunga misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. O'lcham tanlanadi, gazoblok markasi tanlanadi, uyning o'lchamlari beriladi, uyning balandligi beriladi, ismingiz va telefon raqamingiz. Mana taxminiy hisob-kitobni ko'rib turishingiz mumkin. 30 kvadratli uy, 9 metr kub va umumiy hisobda 6,149,345 so'm summa kelib chiqdi. Bu yordamida siz o'zingizga taxminiy hisob-kitobingizni chiqarib olishingiz mumkin. Yana bir usullardan biri, siz Arton kompaniyasi mutaxassisiga murojaat qilishingiz mumkin. Buning uchun loyihangizni mutaxassisga taqdim etasiz. Mutaxassis sizga taxminiy hisob-kitobni hisoblab beradi. Arton kompaniyasini kuzatishda davom eting, biz bilan birga bo'ling.